Bizni kuzatib borayotgan obunachilarimiz mana ikkinchi joyimizga ham keldi, xudo xolasa. Bu yerda ham o'zimizni shogirdlar qilishyapti. Ikkinchi guruhimiz. Ko'tarib sesmalarni quyib bo'lishdi. Xudo xolasa endi to'sirlarni hisoblagani keldik. To'sin materiallarni olib kelsak, hozir uyda egalari bilan shuni sog'liqli tomlarni yopib, bitkazib, sog'liqlardan strapillar ba'zilari kelgan orada. G'apalafil ishlatish uchun kelgan. Bolalar zarilini ishlatishib, zaril batini chiroqli taklab va ko'pyalab qo'yishgan, eshilib ketmasligi uchun. Biz ham shu endi uyda egalari uyum, o'zimizning uyimizda ishlatamiz-da. Xudo xolasa endi tomini ham yopib olsak, salomon inshaalloh duo qilib turasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar ilohim.